Assalomu alaykum. Meni kuzatib turgan barchalar, sizlar Zentrix kanalida o'tiribsizlar akalar. Bugungi videomiz Standoff 2 Mobile o'yini uchun yangi obnovleniya kelibdi. Buni sizlar bilan birga ko'ramiz, tekshiramiz. Nimalar qo'shildi, nima yangiliklar bir ko'ramiz. Bo'lmasam boshladik. Bizga AVM uchun yangi ajoyib bo'lgan skin qo'shilibdi. Mana bu ko'rishinglar mumkin. Juda ajoyib holatda ekan. İmkoni bo'lsa agar tushiramiz buni videoga bir open pack qilsak akalar, buni tushiramiz. Hop, keyin yangi qut qo'shilibdi bizga. Ichida mana Drabavik skin, Deagle skin bor ekan, Epic skin. Hop, keyin pichoq, ya'ni knifga ham yangi skin qo'shilibdi. Juda ajoyib holatda ekan skinimiz. O'zinglar ham kirib ko'rishingiz mumkin. Bu yoqdan Match Rewards degan joyi bor ekan. Har bitta o'yin uchun birinchi 5 talik o'yinga 5 tadan o'yin berishar ekan. Ikkinchi 4 talik matchga 10 tadan o'yin ekan. Uchinchi 3 talik matchga 30 tadan o'yin berishar ekan. Bizda jami shunda 155 ta o'yin bo'lar ekan. Hop, bo'lmasam matchni bir ko'ramiz. Matchda qanaqadir o'zgarish bormi yo'qmi? Videoni ko'p cho'zmasdan boshladik. Sizlar albatta like va obuna tugmasini bosib qo'yinglar. Bu meni kanalimdagi birinchi videoyim. Keyin bu bilan to'xtab qolmaymiz akalar. Bundan keyin ham sizlar uchun albatta yaxshi kontentlar bo'ladi. Telegram kanaliga o'tib qo'yinglar akalar. Sizlar qidirayotgan mobil o'yinlar, boshqa Standoff yoki Free Fire o'yinlari uchun donatlar qilishimiz mumkin sizlar bilan. Yana boshqa narsalar. YouTube kanalda har kuni streamlar qilishga harakat qilaman akalar. Kommentariyaga ID yozib qo'yaman yoki IDlarni yozib qo'ysanglar, keyingi o'yinlarga chaqirishim mumkin sizlarni. Iloji boricha druza tashab qo'ysanglar o'zinglar, keyingi videoga stream qiladigan bo'lsam qo'shaman. Komnat o'ynaymiz, lobbilar 5 talik. Shunaqa gaplar. Xo'p, matchni boshlaydigan bo'lsa, xo'p, hozircha matchda qanaqadir bir yangilik, bir boshqacha narsa sezganim yo'qman. O'sha Standoff oldin qanday bo'lgan bo'lsa, matchlar hozir ham shunaqa ekan. Yoki qandaydir bir kichkina detallar, qanaqadir kichkinaroq o'zgarishlar bo'lgan bo'lishi mumkin. Hali beri sezgandim. Akkaunt ustidan kulmaysizlar degan umiddaman. Chunki Standoff 2ni yaqinda boshladim. Unchalik tushunmayman. O'yin haqida hali unaqa katta tushuncham yo'q. To'g'ri tushunasizlar degan umiddaman. Xo'p. Qani akam o'zimda akam yo'q. Qaqa qochyapsiz. Qani yo'q yana. Xo'p. Birinchi o'yinda yutdik. Hisob 1-0. Yutib chiqib ketamiz degan umiddaman. Qani endi match oxirida ko'ramiz. Har narsa bo'lishi mumkin. O'yin endi bir nima deb bo'lmaydi oldindan. Ko'ramiz oxirida. Tak. Xo'sh. Xo'p, dushmanlar hozircha ko'rinmayapti. Albatta kelib qolsa kerak. Hop, sherik ketdi. Voy yoqay, mana akaman bilan vobshe o'ynashmayman akalar. Xohlasanglar keyingi video uchun kimdir bilan birga bir ham o'ynab qo'yishimiz mumkin. Izlashdi, hozir motivatsiyam oshib ketdi meni. Kimdir agar birga bir o'ynamoqchi bo'lsa, keyingi streamga kiringlar akalar, birga bir o'ynaylik deb yozinglar. Men albatta birga bir o'ynaymiz. Mana ko'ryapsizlar, uroveni oshib ketgan.
past darajada bo'lmay qolganman. Hozir yangi boshlagan bo'lsam ham kill qilishni ko'ryapsizlarmi akalar? Har kimni boshiga emas bu. Ajoyib o'yin bo'lyapti. Albatta hammasi hazil. Birga o'ynaymiz desanglar, agar o'ynashimiz mumkin. Kimlardir ustidan kulish emas bu yoki bir o'zimni kuchli deb hisoblash emas. Shunchaki qiziqqanlarga birga o'ynashimiz mumkin. Albatta videoga olib qo'yamiz, balki shorts qilamizmi? Nimadir yangilik qilamiz. Qani aka keling. Yo'q. O'xshamadi. Xo'sh, hozircha shot 4-0 bo'lyapti. Yana 4 raund qoldi. Ko'ramiz endi hozir yutib chiqib ketamiz deb o'ylab turibman. Bombani biz oldik. Bunaqasi o'tamiz. Aylanib o'tamiz. Bombani qo'yamiz. Bomba bilan o'tamiz. Yo'q. Voy. Bilmayman, qurolga o'ta olmay qoldim. Akamga ishonamiz, endi bir nima qiladilar o'zlari. Bu akam, bu bratni men umuman tanimayman. Sherigin ishonib turibmiz hozir. Yutsa kerak. 5-0 bo'lsin shu. Oy malatsi aka. Aka ham chotki o'ynar ekanlar. O'yinlari vafi dahshat. Yana bomba bizda ekan. Bu safar qaytib bu tarafdan aylanib o'tmaymiz. Bizga eng to'g'ri yo'l Znapoyadan o'tib o'sha qo'ygan yaxshi ekan, bizga ma'qul ekan o'shasi. Shu yoqdan qo'yaveramiz. Bu yoqdan aylanib o'tsak to'g'ri kelmas ekan bizga. Hisob 5-0, zato hisob 5-0. Yutib chiqib ketish ehtimolimiz bizda katta. Mana 6-0 bo'lyapti. Uji bombani endi qo'yib qo'ysak ham bo'laveradi. Baribir yutdik-ku. Xo'p. Magazindan kerakli narsalarni oldik. O'yinga qarab boshladik. Men o'yinim past bo'lgani uchun hozircha menga unaqa katta o'yinchilarni qo'yib bermayaptimi yoki yana bilmadim. Nimagadir unaqa kuchli o'yinchilar chiqmadi. Men regionim Qozog'iston regionida o'ynayman, o'zimizga yaqinroq. Qaysi davlatda kuchliroq o'yinchilar borligini ham bilmayman. Agar bilsanglar kommentariyaga yozib ketinglar. O'qiyman hammani kommentariyasini, albatta ko'raman. 6-1 bo'lib qoldi shot. Endi mayli, endi nima ham deymiz. Keyingi safar agar omadimiz kelib qoladi, bir safar endi mag'lubiyat bo'lsa hech narsa qilmaydi. Уже 7-raundga tushdik, yutmasdan chiqmaymiz. Ishonaman yutishimizga albatta. Stream bo'ladi ertaga 25-fevral kuni stream qilaman. Standoffda yoki boshqa o'yinda qilishimiz mumkin. Bu standoff o'yinida birinchi videomni olganim uchun standoffda faqat o'ynaydi deb o'ylamanglar akalar. Ko'p gaming yo'nalishida qisqasi kontent qilaman. Minecraft bo'lishi mumkin, Free Fire, standoff, horror, yana boshqa qanaqadir qiziq o'yinlar. Sizlar so'ragan o'yinlar hammasini o'ynashim mumkin akalar. Albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Buning uchun streamlarni kutinglar. Erta indin nafaqat har kuni stream qilishga harakat qilaman. Shu o'yin tugadi. 8-1 hisob bilan yutdik. Mana ko'rganinglardek matchda hech qanaqa o'zgarish yo'q. Har doimgidek o'sha match.
Xo'p, match tugagan joyini kesib tashladim sizlar zerikib qolmasliklari uchun. Xo'p, endi mana eventga kirsak, bizga mana 5 coin berdi. Bu birinchi o'yinni uchun 5 ta coin berishdi bizga. Mana ko'ryapsizlar, 5 ta o'yindan keyin keyingi 4 ta o'yinga 10 tadan, keyingi 3 taga 30 tadan olamiz. Keyingi videoda to'liqroq agar tushunsam, to'liq o'rganib chiqadigan bo'lsam, yanada shorts video qilib yoki katta video qilaman. Albatta buni yanada oydinroq tushuntirish uchun bu video ham endi tushunsanglar kerak albatta, yana bilmasam. Shu vaqtda sizlar keyingi video nima haqida bo'lishi yoki qaysi o'yinda bo'lishini kommentariyaga yozib ketinglar. Agar oxirigacha ko'rayotgan bo'lsanglar, kattakon rahmat hammaga. Bo'lmasam bugungi videoni tugatsak kerak, tugatamiz. Va keyingi videolarda uchrashib qolguncha akalar, sizlarga ham xayr deb qolaman akalar. Bu birinchi video, bu bilan albatta to'xtab qolmaymiz. Keyingi videolar ham bo'ladi, qiziq bundanda. Keyingi videoni kutinglar, bo'lmasam akalar, hammaga xayr.